Hamma narsani boshi bo'lgandek oxiri ham bo'lar ekan. San bilan yaxshi kunlarim, yomon kunlarim o'tdi. Mandan rozi bo'l. To'g'ri, zo'r moshinasan, lekin oxiri majbur bo'ldim seni sotib yuborishga. Hech kimga gapirmagan gaplarimni, sirlarimni san bilasan. Sanga mehrim boshqacha edi, ochiq gap. Sani berib yuborish menga ham oson emas, lekin xafa bo'lma, hayot shu. Lini hikoyasi mana shu yerda tugadi. San bilan nima kunlarni ko'rmadik. Yo'q yo'li, yo'q yo'li bo'ladi. Suvga tushadi. Lekin o'rtoqlar yo'q. Li.